Assalomu alaykum. Farg'ona viloyatimizda koronavirus pandemiyasi bilan bog'liq holatlar bo'yicha qisqacha axborot beramiz. Farg'ona viloyatimizda koronavirus infeksiyasini kirib kelishi va tarqalishini oldini olish, tezkor xizmat ko'rsatishi tashkil etish maqsadida koronavirusga qarshi kurash bo'yicha mobil guruhlari faoliyat olib bormoqda. Bulardan bugun kunda 4 ta shahar va 15 ta tumanlarimizga 46 ta reanimobil guruhlarımız biriktirib berilgan. Pandemiya davrida Farg'ona viloyatida kasallikni aholi orasida oldini olish, ushbu infeksiya bilan kasallangan, lekin alomatsiz kechayotgan bemorlarni uy sharoitida davolanishini nazorat qilish va ularga ko'mak berish maqsadida tibbiyot muassasalaridagi tibbiyot xodimlari hamda virusolog va epidemiolog mutaxassislardan iborat 137 ta tibbiy guruhlar tashkil etilgan. Ushbu tibbiy guruhlarning asosiy vazifasi aholi o'rtasida ushbu infeksiyani keng tarqalib ketishini oldini olish bo'yicha tushuntirish, targ'ibot va boshqa yo'nalishlarni amalga oshirishdan iborat bo'lib turibdi. Viloyatimizda bugungi kunda eng muhim masalalardan biri bu mana shu kasallik bor yoki yo'qligini tahlillarni o'tkazuvchi laboratoriyalardan 7 ta laboratoriya faoliyat olib bormoqda. Bular barchasi davlat xizmatidagi laboratoriyalar bo'lib, joriy yil 15 iyul sanasidan boshlab viloyatimizdagi yana 5 ta xususiy tibbiyot klinikalaridagi laboratoriyalarda mana shu tahlillarni olib borish uchun ruxsat berildi. Bu xususiy klinikalardan 4 tasi Farg'ona shahrida va bittasi Qo'qon shahrida bugun faoliyat olib bormoqda. Albatta, COVID-19 infeksiyasiga chalingan bemorlarni davolash qanchalik muhim ekanligi to'g'risida viloyatimiz axborot xizmatiga ko'plab savollar va murojaatlar kelib tushmoqda. Ochig'ini aytishim kerakki, viloyatdagi sog'liq saqlash muassasalaridan Farg'ona viloyatimiz 2 sonli mana shu yuqumli kasalliklar shifoxonasida bugungi kunda barcha sharoitlar to'liq yaratilgan, dori-darmon zaxirasi yetarli miqdorda tashkil etilgan va bemorlarga yuqori malakali shifokorlar, virusologlar, infeksionistlar bugun to'laqonli xizmat olib bormoqda. Viloyatimizda bugungi kunda 2791 ta mana shu o'rin joyiga ega bo'lgan shifoxonalar mana shu COVID-19 infeksiyasiga qarshi tibbiyot maskanlarida tayyorlab qo'yilgan bo'lsa, joriy yilning 1 avgustgacha Farg'ona viloyatimizda yana 9600 ta zaxira o'rinlari tayyorlab qo'yilmoqda. Ular birinchi navbatda mana shu tibbiyot muassasalari binolari, xususiy tibbiyot muassasalari binolari, sihatgohlar va boshqa bir qancha mana shu tibbiyot yo'nalishidagi bo'sh binolar mana shunday tayyorgarlik zaxirasiga olinmoqda. Fuqarolarimizdan xavotirga tushmaslikni so'rardik. Farg'ona viloyatimizda bugungi kunda 1224 ta dorixonalar faoliyat olib boryapti. Ushbu dorixonalardan 229 tasi ijtimoiy dorixonalar bo'lib, bundan tashqari 13 ta ko'chma dorixonalar, bu ya'ni avtotransport ulovlari bilan faoliyat ko'rsatuvchi dorixonalar hamda 47 ta dori-darmonlarni o'zida bevosita ishlab chiqaruvchi dorixonalar bo'lib, ushbu dorixonalarda bugungi kunda mana shu infeksiyaga qarshi 61 xil turdagi dori-darmonlar zaxirasi yaratilgan. Kuni kecha davlatimiz rahbarining topshiriqlariga muvofiq viloyatimizda 3 oylik zaxirani yaratish uchun dori-darmon mana shu ta'minoti bilan shug'ullanadigan aksiyadorlik jamiyatimizga, sog'liq saqlash boshqarmamizga, sanitariya epidemiologiya boshqarmamizga 10 milliard so'mdan ortiq mablag'lar yana ajratib berildi. Albatta, 3 oylik zaxiralar ham yaratib qo'yildi. Bu dorilarni eng keraklisi, eng sifatli dorilarni zaxirasiga alohida e'tibor berildi.
pandemiya davrida narx navoni asossiz o'sib ketishini oldini olish borasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Narx navoni o'sib ketishini oldini olish, asossiz narxlar qimmatlashuvini nazorat qilish uchun viloyat prokuraturasi hamda shahar tuman prokuraturalariga mas'ul xodimlar tomonidan kundalik nazorat tahlil ishlari olib borilmoqda. Yashirmayman, aytib o'tishim kerak. Oxirgi 2 oy mobaynida mana shu narx navoni asossiz qimmat narxda qishloq xo'jaligi va oziq-ovqat mahsulotlarini savdosi bilan shug'ullangan 221 ta tadbirkorlar tomonidan qonun buzilish holatlari sodir etilganligi prokuratura idoralari tomonidan aniqlanib, o'z vaqtida tegishli jarima va boshqa choralar qo'llanildi. Bundan tashqari 3 oylik zaxira yaratish uchun Farg'ona viloyatimizda qishloq xo'jaligi mahsulotlari zaxiralari ishlari boshlab yuborilgan. 433,4 ming tonna asosiy turdagi qishloq xo'jaligi mahsulotlarini zaxirasini yaratish tadbirlari amalga oshirilmoqda. Bu zaxira mahsulotlari turlari bo'yicha 50 ming tonna kartoshka, 35 ming tonna piyoz, 30 ming tonna sabzi, 85,500 tonna boshqa sabzavotlar va tuxum, o'simlik yog'i, dukkakli don, boshqa mahsulotlar zaxirasi yaratilmoqda. Aholini kam ta'minlangan ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamini pandemiya davrida qo'llab-quvvatlash maqsadida Farg'ona viloyatimizda bugun kungacha 47 mingta xonadonlarga davlatimiz rahbari tomonidan yaratib berilgan imkoniyatlardan foydalanib, to'g'ridan to'g'ri yordamlar ko'rsatildi. Birgina misol, viloyatimizda joriy yil 1 mart holatiga ijtimoiy nafaqa oluvchi xonadonlar 41,400 dan tashkil qilgan bo'lsa, O'zbekiston Respublikasi prezidentining tegishli qaroriga muvofiq Farg'ona viloyatida yana 27 mingdan ortiq xonadonlar ijtimoiy nafaqaga ro'yxatga olinib, viloyatimiz bo'yicha bugungi kunda 69 mingga yaqin xonadonlarda istiqomat qilayotgan 253 ming aholiga ijtimoiy nafaqalar to'lanmoqda. Bir oylik ijtimoiy nafaqalarning miqdori qariyb 23 milliard so'mni tashkil etmoqda. Yana bitta yo'nalish, sahovat va ko'mak jamg'armasi orqali tashkil etilgan hisob raqamimizga tushirilgan mablag'lar hisobidan Farg'ona, Qo'qon, Marg'ilon, Quvasoy shaharlari va viloyatimizning barcha tumanlarida jami bo'lib 59 mingta xonadonlarga bir martalik oziq-ovqat mahsulotlari yordami ko'rsatildi. Ushbu yordamlar davom ettirilmoqda. Har kuni mahalliy byudjetdan, homiylar tomonidan va boshqa bir qator boshqa manbalar tomonidan tushirilgan mablag'larni aholimizni ichida himoyaga muhtoj bo'lgan, ijtimoiy himoyasi zarur bo'lgan fuqarolarga mana shu mahalla fuqaro yig'inlarimizda tuzilgan ishchi guruhlarimiz orqali yordamlar ko'rsatib kelinmoqda. Bugungi kunda Farg'ona viloyatimizda COVID-19 infeksiyasi bo'yicha vaziyat barqaror. COVID-19 infeksiyasini yuqtirib olishni va yuqtirib olishdan saqlanishni tashkil etish bo'yicha aholi o'rtasida tushuntirish, targ'ibot ishlari davom ettirilmoqda. Farg'ona viloyatimizda juda ko'p ziyolilar, keng jamoatchilik vakillari, olimlar, tibbiyot xodimlari, mana xalq deputatlari kengashining deputatlari tomonidan, mahalliy hokimlik idoralari tomonidan, huquq tartibot idoralari tomonidan karantin tartib qoidalariga amal qilish bo'yicha targ'ibot ishlari uzluksiz davom ettirilmoqda.